Sherzod aka, mani eshiting bir marta, iltimos. Manga qaragino. O'zingni kim deb o'ylayapsan? Nima menga katta ketyapsan sen? Kimsan sen o'zi? Sani kechirimingga zormasman. Nima qilgan bo'lsam, to'g'ri qilgan ekanman. Ha. Bilasanmi? Men seni kechirganman. Nima? Ha, bu dunyoda bir-birini kechirishmaganlarni u dunyoda Alloh yuzma-yuz qilar ekan. Men seni u dunyoda ham ko'rishni xohlamayman. Tushunding? Ketsin mayli bevafo, aqlimdan qildi judo, xiyonatlar qilganni o'zingga soldim xudo.